Hurmatli teletomoshabinlar, hozir O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning 13-14 iyun kunlari Bishkek shahrida o'tkazilgan Shanghai hamkorlik tashkiloti hamda 15 iyun kuni Dushanbe shahrida bo'lib o'tgan Osiyoda hamkorlik va ishonch choralari bo'yicha kengashning navbatdagi sammitlardagi ishtirokiga doir maxsus ko'rsatuvni e'tiboringizga havola etamiz. В Бишкеке для участия в саммите Шанхайской организации сотрудничества России, Таджикистаном и Узбекистаном. Приземлился самолет президента Узбекистана Шавката Мирзиёева встретил премьер-министр Мухаммедкалы Абулгазиев. Глава узбекского государства примет участие в саммите Шанхайской организации сотрудничества и ожидается ряд двусторонних встреч с зарубежными коллегами. Собираются обсудить расширение торгово-экономических связей. Сегодня здесь, в резиденции, в скором времени начнется работу с саммит Шанхайской организации сотрудничества. Дальнейшее укрепление роли и авторитета ШОС будет зависеть от нашей приверженности шанхайскому духу, принципам и ценностям нашей организации. Shanghai hamkorlik tashkiloti tuzilma 18 yil davomida farovonlik, xavfsizlik va imkoniyatlarni kengaytirishga intildi. Natijada savdo yo'nalishlari tobora kengayib, mablag' va tovarlarning mamlakatlar o'rtasida erkin harakat qilishiga imkon yaratildi. O'zaro ishonch, manfaatli tenglik, maslahat, madaniy xilma-xillikni hurmat qilish, umumiy rivojlanish istagi ushbu jihatlar Shanghai hamkorlik tashkilotining asosiy g'oyasi hisoblanadi. Mazkur tuzilma o'z salohiyatini to'la namoyon eta olgan navqiron tashkilot sifatida jahon siyosiy maydonida muhim o'rin tutmoqda. Shanghai hamkorlik tashkilotiga bugungi kunda 8 ta davlat, ya'ni O'zbekiston, Rossiya, Xitoy, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Hindiston va Pokiston a'zo hisoblanadi. Shanghai hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlarning umumiy maydoni 34 million kvadrat kilometrdan iborat. Bu maydon Yevrosiyo mintaqasining 60% ni qamrab oladi. Aholisi esa 3 milliard nafardan oshadi. Jahon iqtisodiyotining 20% ga yaqini Shanghai hamkorlik tashkiloti mamlakatlari hissasiga to'g'ri keladi. Bu qariyb 15 trillion dollarga teng. O'zbekiston ushbu tashkilot faoliyati rivojida hal qiluvchi o'rin tutib, keyingi yillarda a'zo davlatlar o'rtasidagi o'zaro munosabatlarni rivojlantirish, tinchlik va osoyishtalikni ta'minlash bo'yicha ilgari surayotgan g'oya va tashabbuslari nafaqat tashkilot doirasida, balki dunyo jamoatchiligi tomonidan juda katta e'tirofga sazovor bo'lmoqda. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti tomonidan Shanghai hamkorlik tashkilotining 2017 yil Ostona shahrida bo'lib o'tgan sammitda ilgari surilgan tashabbuslarga muvofiq Shanghai hamkorlik tashkiloti davlat rahbarlarining yoshlarga qo'shma murojaati hamda uning qoidalarini amalga oshirish bo'yicha harakatlar dasturi qabul qilindi. O'tgan yilning sentyabrida esa Toshkent shahrida Shanghai hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlar temir yo'l bo'yicha idoralari rahbarlarining birinchi uchrashuvi o'tkazildi.
O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2018-yil 26-iyundagi qarori bilan Toshkent shahrida O'zbekistonda Shanxay hamkorlik tashkilotining xalq diplomatiyasi markazi ta'sis etildi. 2019-2020-yillarda Shanxay hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlarning ilmiy tadqiqot muassasalari hamkorligi bo'yicha amaliy chora-tadbirlar rejasi, yo'l xaritasi qabul qilindi. Shanxay hamkorlik tashkiloti mintaqaviy aksil terror tuzilmasining global axborot makonida paydo bo'layotgan terrorchilik, separatlik va ekstremistik tahdidlarni monitoring qilish to'g'risidagi qarori qabul qilindi. Davlatimiz rahbari tomonidan Shanxay hamkorlik tashkilotining 2018-yil 10-iyunda Xitoy Xalq Respublikasining Tsindao shahrida bo'lib o'tgan sammitda ilgari surilgan tashabbusga asosan prezidentning tegishli qarori bilan Samarqand shahrida Ipak yo'li xalqaro turizm universiteti tashkil etildi. Hukumat rahbarlari kengashining mintaqalararo hamkorligi to'g'risidagi dasturni tayyorlash haqidagi qarori qabul qilindi. Bundan tashqari 2019-yilning 2-yarmida Shanxay hamkorlik tashkilotiga a'zo mamlakatlarning yoshlar tashkilotlari ishtirokida axborot texnologiyalari va innovatsion rivojlanish birinchi forumi hamda startap tashabbuslari va loyihalari bo'yicha forumini o'tkazish rejalashtirilgan. Endi Shanxay hamkorlik tashkilotining Bishkek 19-chi sammiti xususida O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev ushbu anjumanda ishtirok etish uchun Qirg'iziston Respublikasiga tashrif buyurdi. Manas xalqaro aeroportida davlatimiz rahbarini Qirg'iziston bosh vaziri Muhammadgali Abdulgaziyev va boshqa rasmiylar kutib oldilar. Mamlakatimiz prezidenti Shavkat Mirziyoyev Bishkek shahrida sammit oldidan Qirg'iziston Respublikasi prezidenti Soronboy Jeenbekov bilan uchrashdi. Suhbat avvalida davlatimiz rahbari Qirg'iziston prezidentini Shanxay hamkorlik tashkilotidagi muvaffaqiyatli raisligi bilan tabrikladi. Prezidentlar mamlakatlarimiz o'rtasidagi do'stlik va strategik sheriklik munosabatlari tobora mustahkamlanib borayotganini katta mamnuniyat bilan qayd etdilar. O'zaro savdo hajmi izchil ortmoqda. Iqtisodiyotning turli tarmoqlarida kooperatsiya yo'lga qo'yilyapti. Madaniy-gumanitar almashinuv kengaymoqda. Uchrashuvda ikki tomonlama hamkorlikka doir va mintaqaviy ahamiyatga ega masalalar atroflicha ko'rib chiqildi. Tomonlar ko'p qirrali sheriklikni kengaytirishga qaratilgan birgalikdagi sa'y-harakatlarni faollashtirishga kelishib oldilar. Davlatlar, xalqlar va millatlarning tinchligi, xavfsizligi, taraqqiyoti hamda kelajak taqdiri bilan bog'liq qarorlar qabul qilish o'ta muhim masala hisoblanadi. Chunki bunda millionlab odamlarning manfaatlari, orzu-istaklari mujassamki, ular global hamkorlik, o'zaro uyg'un harakatlarni talab etadi. Shanxay hamkorlik tashkiloti bu borada muhim muloqot maydoni hisoblanadi. Ma'lumki, o'tgan bir yil davomida Qirg'iziston Respublikasi tashkilotga raislik qildi. Shuning uchun ham Shanxay hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlar rahbarlari kengashining bu safargi sammitiga Bishkek mezbonlik qildi. Tuzilmaning navbatdagi anjumanida a'zo, kuzatuvchi va muloqot bo'yicha hamkor mamlakatlar rahbarlari, hukumat a'zolari, xalqaro tashkilotlar vakillari qatnashdilar. Shanxay hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlar rahbarlari kengashining 19-chi Bishkek sammitida O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev ishtirok etdi. Bu yerda prezidentimiz Qirg'iziston Respublikasi prezidenti Soronboy Jeenbekov tomonidan tantanali kutib olindi. Bishkek sammiti tashkilotga a'zo davlatlar rahbarlarining tor doiradagi uchrashuvi bilan boshlandi. Muzokarada O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev, Xitoy Xalq Respublikasi raisi Si Szinpin, Rossiya Federatsiyasi prezidenti Vladimir Putin, Qozog'iston Respublikasi prezidenti Qosim Jomart Toqayev,
Tojikiston Respublikasi prezidenti Emomali Rahmon, Hindiston Respublikasi bosh vaziri Narendra Modi, Pokiston Islom Respublikasi bosh vaziri Imron Xon ishtirok etdilar. Majlisda Shanghay hamkorlik tashkilotiga a'zo mamlakatlar o'rtasidagi aloqalarni har tomonlama kengaytirish masalalari muhokama qilindi. Tor doiradagi uchrashuvda tuzilma faoliyati bilan bog'liq masalalar, mintaqada savdo-iqtisodiy hamkorlikni rivojlantirish, transport kommunikatsiyalari, axborot texnologiyalari va xavfsizlik sohalaridagi aloqalarni yanada mustahkamlash bilan bog'liq muhim yo'nalishlar bo'yicha fikr-mulohazalar bildirildi. Shundan so'ng muzokaralar kengaytirilgan tarkibda davom etdi. Unda Shanghay hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlar bilan bir qatorda kuzatuvchi maqomga ega bo'lgan mamlakatlar delegatsiyalari rahbarlari, tuzilmaning muloqot bo'yicha sheriklari va xalqaro tashkilotlar vakillari ham qatnashdilar. Prezidentimiz o'z nutqida Shanghay hamkorlik tashkiloti faoliyatini takomillashtirish va tuzilmaga a'zo mamlakatlarning o'zaro manfaatli hamkorligini har tomonlama rivojlantirishga qaratilgan bir qator tashabbuslarni ilgari surib, o'z takliflarini bayon qildi. Уважаемый Сарымбай Шарипович, уважаемый глава делегации. Хотел бы ещё раз поблагодарить президента Кыргызской республики Сарымбай Шариповича Жээнбекова за радушный приём. Современные международные отношения переживают период фундаментальных изменений. С одной стороны, в мире формируется новый информационно-технологический уклад. Научно-технический прогресс создает уникальные возможности для инновационного развития. С другой стороны, нарастает соперничество между крупными державами. Ужесточается конкуренция на мировых рынках, усиливается демографический, а также экологический дисбаланс, обостряются проблемы продовольственной и водной безопасности. Все это происходит на фоне расширения угроз терроризма, экстремизма, наркотрафика, трансграничной организованной преступности и вооруженных конфликтов. Сегодня нам важно проводить согласованную политику обеспечения безопасности, формировать благоприятные условия для устойчивого развития и процветания наших государств. Дальнейшее укрепление роли и авторитета ШОС будет зависеть от нашей приверженности шанхайскому духу, принципам и ценностям нашей организации. Недавно в Пекине успешно прошел форум «Один пояс, один путь». Завтра в Душанбе состоится саммит совещание по взаимодействию и мерам доверия в Азии. Вместе с ШОС эти площадки формируют общее пространство партнерства для всех нас. Это способствует консолидации подходов по наиболее важным вопросам современного развития в нашем обширном регионе. Уважаемые участники заседания, по нашему мнению, Центральная Азия и далее должна оставаться одним из приоритетов ШОС. Наш регион становится более стабильным, предсказуемым и экономически устойчивым. Это формирует благоприятные условия и уникальные возможности для широкого сотрудничества, продвижения важнейших региональных проектов, в том числе строительства железной дороги Китай-Кыргызстан-Узбекистан, который, несомненно, даст мощный толчок развитию и взаимной торговли и росту притока инвестиций в наши страны. Стабильность региона также определяется ситуацией в Афганистане. Узбекистан полностью поддерживает процесс мирного урегулирования афганских проблем. Важное значение имеет принимаемая сегодня дорожная карта действий контактной группы ШОС Афганистан, а также вовлечение этой страны в региональное сотрудничество, в том числе путем продвижения приоритетных инфраструктурных проектов. Мы также выступаем за объединение усилий для преодоления последствий Аральской катастрофы, которая уже приобрела глобальный характер. Она оказывает негативное влияние на жизнь миллионов людей, на экологическое благополучие и устойчивое развитие стран Центральной Азии. Для решения этой проблемы при Организации Объединенных Наций создан многопартнерский трастовый фонд для Приоралия. Рассчитываем на тесное взаимодействие в создании зоны экологических
инновации и технологии в этом регионе. Уважаемые главы делегации, хотел бы поделиться нашими предложениями по расширению практического взаимодействия в рамках ШОС. Первое. Предлагаем начать разработку следующих ключевых документов по приоритетным направлениям партнерства. Стратегии сотрудничества ШОС по развитию взаимосвязанности эффективных экономических и транспортных коридоров. Концепции взаимодействия в области умного сельского хозяйства и внедрения агроинноваций. Второе. Считаем актуальным принятие программы «Зеленого пояса» ШОС в целях широкого внедрения в наших странах современных ресурсосберегающих и экологически чистых технологий. Третье. Предлагаем запустить механизм регулярных встреч руководителей ведомств, ответственных за развитие информационных технологий, а также разработать программу взаимодействия по вопросам гибербезопасности. Четвертое. С целью активизации контактов деловых кругов наших стран выступаем за регулярное проведение экономического форума ШОС, в том числе в межрегиональном формате. Первый такой форум готовы принять в Самарканде. Пятое. Поддерживаем инициативы о возобновлении парламентского диалога в рамках ШОС. Это новое измерение расширит возможности организации, позволит привлечь к нашей работе членов парламентов. Шестое. Считаем важным более полное раскрытие туристического потенциала городов и регионов ШОС. Предлагаем установить добрую традицию. Ежегодно один из городов нашей организации объявлять туристической и культурной столицей ШОС. Уважаемые главы делегации, еще раз благодарю уважаемого Сарымбека Шариповича за гостеприимство и высокий уровень организации саммита. Искренне желаю уважаемому Владимиру Владимировичу успешного председательства Шанхайской организации сотрудничества. Prezidentimiz sammit kun tartibiga qo'ygan masalalar, takliflar, g'oyalar atroflicha muhokama etilib, ma'qullandi. Sammit muzokaralari yakuni bo'yicha Bishkek deklaratsiyasi qabul qilindi. Shuningdek, tashkilot doirasidagi ko'p qirrali sheriklikni rivojlantirish, ekologiya, turizm, sport va boshqa sohalardagi hamkorlikni kengaytirishga qaratilgan 20 dan ziyod hujjatlar imzolandi. Ular orasida Shanxay hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlarning raqamlashtirish va axborot kommunikatsiya texnologiyalari sohasidagi hamkorligi konsepsiyasi, Shanxay hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlarning hududlararo hamkorligini rivojlantirish dasturi O'zbekiston tomonidan ishlab chiqilgan. Tashkilotga raislik Qirg'iziston Respublikasidan Rossiya Federatsiyasiga o'tdi. Sammit yakunida Shanxay hamkorlik tashkilotiga a'zo, kuzatuvchi, muloqot uchun hamkor davlatlar rahbarlari, hukumat a'zolari, tuzilmaning yoshlar kengashi vakillari birgalikda esdalik uchun suratga tushdilar. Albatta, Shanxay hamkorlik tashkilotining mazkur sammiti xalqaro ekspertlar ta'biri bilan aytganda o'zaro aloqalar va hamkorlik rivoji, integratsiyalashuv va mintaqamizda tinchlik, barqarorlikni ta'minlashda yangi bosqich rejalarini aniq ravshan belgilab olganligi bilan ahamiyatlidir. Prezidentimiz aytayaptiki, Shanxay hamkorlik tashkiloti hozir o'z faoliyatining barcha yo'nalishlarida mutanosib barqaror rivojlanish kerak. Shuning uchun mana iqtisodiy sohada aytdilarki, biz endi mana shu Shanxay hamkorlik tashkilotining iqtisodiy forumini o'tkazishimiz kerak va shunday birinchi forumni Samarqandda o'tkazishga tayyormiz dedilar. Yoki ekologik o'lchov deb aytiladi. Ya'ni dunyoda hozir orol muammosi, orol katastrofasi bu dunyo miqyosidagi muammoga aylandi. Mana bu yerda ham innovatsiyalar markazini tuzishlik g'oyasini ham ilga surdilar. Undan tashqari hozirgi kundagi hayotda eng katta muammolardan bittasi bu informatsion soha bo'lib hisoblanadi. Mana bu sohadagi vazirliklar va muassasalarning rahbarlarining doimiy uchrashuvi g'oyasini ilgari surdilar. Yoki Shanxay hamkorlik tashkiloti faoliyatida madaniy gumanitar sohada yana bitta tashabbus bilan chiqdilarki, har yili rais bo'ladigan davlatlarning bitta shahrini Shanxay hamkorlik tashkilotining turizm va madaniy markazi deb e'lon qilish. Bu xalqlarning o'rtasidagi aloqa
sohalarini rivojlantirishga va ham turizm markazi sifatida turizm salohiyatini amalga oshirishda juda ham katta ahamiyatga ega bo'ladi. Yana aytdilarki, mana Shanxay hamkorlik tashkiloti yo'nalishida parlamentlarning ham roli katta. Ular hamkorlikning huquqiy asoslarini yaratishadi. Shuning uchun Shanxay hamkorlik tashkilotining parlament o'lchovi ham rivojlanishi kerak degan g'oyani surdilar. Shanxay hamkorlik tashkilotida xalq diplomatiyasi yo'nalishi. Prezidentimiz o'tgan sammitda aytdilarda, mana shunday markaz tushish kerak edi. Mana o'tgan yili xalq diplomatiyasi bo'yicha Shanxay tashkilotining markazi Toshkentda tashkil topdi. Prezidentimiz afg'on muammosini hal qilish bo'yicha o'z takliflarini berdilarki, Afg'oniston muammosini faqatgina tinch muzokaralar yo'li bilan hal qilish va mana bunda Shanxay hamkorlik tashkiloti Afg'oniston bo'yicha o'zaro muloqot guruhining tashkil qilinishi va uning yo'l xaritasining imzolanishi va Afg'onistonda endi iqtisodiy yo'nalishdagi infratuzilmalarni rivojlantirish muhim ahamiyatga ega deb hisoblanadi. Mana shularning hammasini aytishdi, boshimiz bitta narsa yetdi. Biz mana shu tashkilotning Shanxay ruhi asosida faoliyat ko'rsatishimiz kerak dedi. Shunda bitta savol tug'iladi. Bu Shanxay ruhining o'zi nima degan savolga aytish mumkinki, Shanxay ruhi birinchidan bu davlatlar, a'zo davlatlar o'rtasidagi o'zaro ishonch, o'zaro manfaat, tenglik, maslahatlashuvlik, madaniy xilma-xillikni e'tirof etish va umumiy rivojlanish istagi mana shu Shanxay ruhini tashkil etadiki, biz hamma ishlarimizni mana shu yerda Shanxay ruhi asosida amalga oshirishimiz kerak deb aytdilar. 18 yil ichida Shanxay hamkorlik tashkiloti 1400 dan ortiq hujjatlar qabul qildi. Shularning ayrimlari O'zbekistonning tashabbusi bilan Shanxay hamkorlik tashkiloti zamonaviy xalqaro munosabatlarda o'zining o'rniga ega bo'lgan muhim tashkilotga aylandi. Sotrudnichestvo so stranami SHOS Shanxay hamkorlik tashkiloti mamlakatlari bilan hamkorlik O'zbekiston uchun avvalo investitsiya va iqtisodiyot sohasida juda samarali imkoniyatlarni shakllantiradi. Savdo xususida so'z yuritilganda, O'zbekiston Respublikasi tovar aylanmasining 70% dan ortig'i Shanxay hamkorlik tashkiloti mamlakatlariga to'g'ri kelishini ta'kidlash joiz. Ayni paytda keyingi yillarda Shanxay hamkorlik tashkiloti mamlakatlari bilan tovar ayirboshlash jadal sur'at bilan ortmoqda. 2018 yilda tovar ayirboshlash hajmi qariyb 30% ga o'sgan bu Shanxay hamkorlik tashkiloti mamlakatlari bilan hamkorlikni rivojlantirish naqadar muhim qolaversa, strategik ahamiyatga ega ekanini ko'rsatadi. Shanxay hamkorlik tashkiloti majlisi davomida prezidentimiz qator juda muhim tashabbuslarni ilgari surdi va ular a'zo mamlakatlarning barchasi tomonidan qo'llab-quvvatlandi hamda keng muhokamaga sabab bo'ldi. Xususan, davlatimiz rahbari iqtisodiy sohadagi hamkorlikni faollashtirish tashkilotga a'zo barcha davlatlar iqtisodiyotining raqobatbardoshligini oshirishga xizmat qilishini ta'kidladi. Bu yoshlarimiz uchun ham katta ahamiyatga ega, zero iqtisodiy taraqqiyot yangi ish o'rinlarining yaratilishi uchun qulay sharoit yaratadi. Bu masala Shanxay hamkorlik tashkiloti mamlakatlari uchun juda dolzarb. Davlatimiz rahbari tashkilot doirasida transport yo'laklari va kommunikatsiyalarni rivojlantirish muhimligini alohida ta'kidladi. Tovar ayirboshlash hajmini o'nlab barobar ko'paytirishga xizmat qiladigan O'zbekiston, Qirg'iziston, Xitoy temir yo'li qurilishiga e'tibor qaratdi. Shu munosabat bilan prezidentimiz Shanxay hamkorlik tashkiloti doirasida o'zaro bog'liqlikni rivojlantirish strategiyasini ishlab chiqish tashabbusini ilgari surdi. Shuningdek, iqtisodiyotni raqamlashtirish, hayotimizning barcha sohalariga zamonaviy axborot texnologiyalarini joriy etish, kiberjinoyatchilikka qarshi kurashish muhimligini qayd etdi. Axborot texnologiyalari sohasi uchun mas'ul idoralar rahbarlari o'rtasida hamkorlik mexanizmini yo'lga qo'yishni taklif qildi. Prezidentimizning iqtisodiy forumlar o'tkazish to'g'risidagi taklifi ham Shanxay hamkorlik tashkiloti makonida iqtisodiy hamkorlikni rivojlantirishda muhim ahamiyatga ega. Shanxay hamkorlik tashkilotining Bishkek sammiti tadbirlari doirasida O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev o'zi uchun ajratilgan qarorgohda Afg'oniston Islom Respublikasi prezidenti Ashraf G'aniyni qabul qildi. Davlatimiz rahbari turli darajadagi ikki tomonlama muloqotlar faollashgani, tovar ayirboshlash hajmi ortayotgani, o'zaro manfaatli iqtisodiy hamkorlik va gumanitar almashinuvlar kengayib borayotganini alohida ta'kidladi.
Uchrashuvda Afg'onistonning ijtimoiy-iqtisodiy tiklanishiga ko'maklashish hamda ushbu mamlakatni Markaziy Osiyodagi mintaqaviy hamkorlikka jalb etishga qaratilgan aniq dastur va loyihalarni ro'yobga chiqarishning amaliy masalalari ko'rib chiqildi. Prezident Ashraf G'ani Afg'onistondagi vaziyatni tez fursatda tinch yo'l bilan hal etish borasidagi faol sa'y-harakatlari uchun davlatimiz rahbariga minnatdorlik bildirdi. Mamlakatimiz prezidenti Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh kotibining siyosiy masalalar bo'yicha o'rinbosari Rosemary DiCarloni qabul qildi. Uchrashuvda O'zbekiston bilan BMT institut va muassasalari o'rtasidagi barqaror taraqqiyot maqsadlariga erishishga qaratilgan ko'p qirrali sheriklik istiqbollari ko'rib chiqildi. Markaziy Osiyoda xavfsizlik va barqaror taraqqiyotni ta'minlashning dolzarb masalalariga alohida e'tibor qaratildi. Orol fojiasi oqibatlarini, jumladan, BMT shafeligida Orol bo'yi mintaqasi uchun ko'p sheriklik trust fondi doirasida bartaraf etish bo'yicha faol sa'y-harakatlarni davom ettirish muhimligi qayd etildi. Rosemary DiCarlo samimiy qabul uchun davlatimiz rahbariga minnatdorlik bildirib, BMT bosh kotibi Antonio Guterishning salomi va ezgu tilaklarini yetkazdi. Birlashgan Millatlar Tashkilotining yuqori martabali vakili Yaqin Sharqdagi qurolli mojarolar hududidan O'zbekiston Respublikasi fuqarolarini qaytarish bo'yicha missiya muvaffaqiyatli amalga oshirilganligini alohida qayd etdi. Uchrashuv yakunida ustuvor loyiha va dasturlarni birgalikda ilgari surish orqali o'zaro manfaatli hamkorlikni yanada mustahkamlash borasidagi intilish qat'iy ekani ta'kidlandi. Rejada Bishkekka borishdan oldin 6 ta uchrashuv to'g'risida kelishib oluvdik. Lekin borgandan keyin shu jarayonda yana boshqa juda muhim uchrashuvlar tug'ildi va ya'ni 10 dan ko'p uchrashuvlar, bularda orasida yirik davlatlarning rahbarlari, Rossiya, Xitoy, Hindiston, albatta qo'shnilarimiz bilan uchrashdik. Qirg'iziston prezidenti va Birlashgan Millatlar Tashkilotining bosh kotibining muavini DiCarlo xonimining ham juda muhim uchrashuv bo'ldi. Bu uchrashuv shundan iborat bo'ldiki, Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh kotibi alangalik salomlarini yetkazib, hurmatini yetkazib, O'zbekistonda bo'lganini eslab, Orol o'sha mintaqasiga borganini, O'zbekistonning tashabbusini, prezidentimizning tashabbuslarini, ayniqsa mana shu maxsus trust fondi tashkil etilganini qo'llab-quvvatlab, O'zbekistonga albatta biz yordam beramiz va hamkorligimizni davom etamiz deb mana shunaqa ajoyib gaplarni yetkazdi. Undan tashqari Xitoy bilan, ayniqsa Rossiya bilan, Hindiston bilan ikki tomonlama aloqalarni juda muhim yo'nalishlarini ko'rib chiqdik, fikr almashib kelishdik shu turli yo'nalishlarda yana bir qo'shimcha ishchi guruhlarni tashkil etish. Hamma uchrashuvlar, ikki tomonlama uchrashuvlar juda samarali bo'ldi va o'ylaymizki, hattoki mana shu katta rasmiy tashriflar bo'lganda qanday masalalar ko'tariladigan bo'lsa, o'sha masalalar o'sha yerda ko'tarildi. Xalqaro sammitning madaniy dasturiga muvofiq Bishkek shahrida Shanxay hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlar rahbarlari kengashi majlisi ishtirokchilari uchun Qirg'iziston milliy filarmoniyasida katta konsert namoyish qilindi. Unda O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev ishtirok etdi. Madaniyat va san'at xalqlarni yaqinlashtiradigan, o'zaro anglashuv va do'stlik rishtalarini mustahkamlaydigan muhim vositadir. Bu Shanxay hamkorlik tashkilotining maqsadlariga hamohang. Mehmonlar e'tiboriga mintaqa xalqlari san'atining eng sara namunalari havola etildi. Jumladan o'zbek kuy qo'shiqlari olqishlar bilan kutib olindi. Shuning bilan Shanxay hamkorlik tashkilotining Bishkek sammiti o'z nihoyasiga yetdi. Prezidentimiz Qirg'iziston Respublikasi poytaxtidan Dushanbe shahrida bo'lib o'tadigan Osiyoda hamkorlik va ishonch choralari bo'yicha kengashning 5-chi sammitida ishtirok etish uchun Tojikiston Respublikasiga yo'l oldi. Bu
Душанбе на саммите совещания по взаимодействию и мерам доверия в Азии. Все главы делегации уже прибыли во дворец Навруз. Президент Джумгурии Узбекистан Шавкат Мирамонович Мирзиёев. Безопасность неделима. Ее фундаментальной основой является доверие. В этом плане важно сохранить заданную динамику сотрудничества в азиатском континенте. Shiddat bilan rivojlanayotgan zamonda davlatlar o'rtasidagi munosabatlarni faqatgina siyosiy muloqotlar va amaliy xarakterga ega bo'lgan tashabbuslargina mustahkamlaydi. Osiyoda hamkorlik va ishonch chorg'alari bo'yicha kengash, qit'ada hamkorlikni mustahkamlash, tinchlik, xavfsizlik va barqarorlikni ta'minlashga qaratilgan mana shunday xalqaro forumdir. Osiyoda hamkorlik va ishonch choralari bo'yicha kengashga 27 ta davlat a'zo. Ular Osiyo mintaqasi hududi va xolisning 90% ni qamrab olgan. Qolaversa 8 ta davlat, ya'ni Belarus, Indoneziya, Laos, Malayziya, Filippin, Ukraina, Amerika Qo'shma Shtatlari va Yaponiya. Shuningdek, 5 ta xalqaro tashkilot, jumladan Xalqaro migratsiya tashkiloti, Arab davlatlari ligasi, Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti, Turkiy tilli davlatlar parlament assambleyasi va Birlashgan Millatlar tashkiloti kuzatuvchi maqomiga ega. Osiyoda hamkorlik va ishonch choralari bo'yicha kengashning oldiga qo'ygan maqsadlari: Osiyoda tinchlik, xavfsizlik va barqarorlikni ta'minlash, giyohvand moddalar aylanishining oldini olish, Osiyo taraqqiyoti va barqarorligi uchun savdo-iqtisodiy hamkorlikni kengaytirish, terrorizmga qarshi kurash, atrof muhitni muhofaza qilish, ommaviy qirg'in qurollari tarqalishining oldini olish, gumanitar sohada ishonchni mustahkamlash va madaniyatlararo hamkorlik kabi muhim sohalarni qamrab olgan. Bugungi kunda Osiyoni jahon iqtisodiyotining lokomotivi deyish mumkin. Jumladan ushbu kengash tarkibidagi 6 ta davlat katta 20 talikka kiradi. Bu esa jahon yalpi ichki mahsulotining 3dan 1 qismi Osiyoda hamkorlik va ishonch choralari bo'yicha kengashga a'zo davlatlar hissasiga to'g'ri kelishini anglatadi. Kengash 1992 yilda tashkil etilgan bo'lib, uning eng yuqori qaror qabul qiluvchi organi bu davlat va hukumat rahbarlarining yig'ilishlari hisoblanadi. Kengash sammiti har 4 yilda bir marta konsultatsiyalar o'tkazish, tashkilot faoliyatini qayta ko'rib chiqish va uning ustuvor yo'nalishlarini belgilash uchun chaqiriladi. Tashqi ishlar vazirlarining uchrashuvi har 2 yilda o'tkazilishi belgilangan. Kengashning asosiy maqsadi ko'p tomonlama munosabatlarni ishlab chiqish orqali bu yo'nalishdagi hamkorlikni kengaytirishdan iborat. Shu bois Osiyoda hamkorlik va ishonch choralari bo'yicha kengash bir qancha asosiy tamoyillarga tayanadi. Suveren tenglik va suveren huquqlarni hurmat qilish, kuch yoki kuch bilan qo'rqitishni qo'llamaslik, davlatlarning hududiy yaxlitligi, mojarolarni tinch yo'l bilan tartibga solish, davlatlarning ichki ishlariga aralashmaslik, qurollarni nazorat qilish, iqtisodiy, ijtimoiy va madaniy hamkorlik, inson huquqlari va uning asosiy erkinliklarini hurmat qilish. Albatta, ushbu sohalarda ishonchni mustahkamlash choralarini amalga oshirish a'zo mamlakatlar o'rtasida o'zaro munosabatlarni mustahkamlaydi. Osiyoda hamkorlik va ishonch choralari bo'yicha kengashning 5-chi sammitida kengashga a'zo va kuzatuvchi mamlakatlardan, shuningdek, xalqaro va mintaqaviy tashkilotlar vakillaridan iborat 30 dan ziyod delegatsiya qatnashdi. Mamlakatimiz prezidenti Shavkat Mirziyoyev Osiyoda hamkorlik va ishonch choralari bo'yicha kengashning 5-chi sammitida ishtirok etish uchun Tojikiston poytaxti Dushanbe shahriga tashrif buyurdi. Dushanbe xalqaro aeroportida oliy martabali mehmon sharafiga faxriy qorovul saf tortdi. Davlatimiz rahbarini Tojikiston bosh vaziri Rasul Qohirzoda kutib oldi. Mamlakatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev anjuman oldidan
Tojikiston prezidentining Millat saroyida ushbu davlat rahbari Imomali Rahmon bilan uchrashuv o'tkazdi. Keyingi yillarda sifat jihatidan yangi bosqichga ko'tarilgan ko'p qirrali O'zbekiston-Tojikiston munosabatlari yuksak sur'atlar bilan rivojlanmoqda. Bunda avvalo ikki davlat rahbarlarining samimiy do'stligi, o'zaro ishonchi va qo'llab-quvvatlashi muhim o'rin tutmoqda. Oliy darajadagi uchrashuvlarning muntazamlik kasb etgani davlatlararo munosabatlar yuksak darajada ekanidan ham dalolatdir. O'zbekiston va Tojikiston rahbarlarining bu galgi uchrashuvi o'zaro manfaatli, samarali va faol muloqotlarning mantiqiy davomi bo'ldi. Imomali Rahmon davlatimiz rahbarini Tojikistonga tashrifi bilan qutlab, Osiyoda hamkorlik va ishon choralari bo'yicha kengash sammiti ham ikki tomonlama ham ko'p tomonlama hamkorlikni mustahkamlash uchun qulay imkoniyat ekanini ta'kidladi. Davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev Tojikistonning Osiyoda hamkorlik va ishon choralari bo'yicha kengashga raisligi davrida amalga oshirilayotgan tashabbuslarni yuqori baholab, mamlakatlarimizning bu boradagi ishonchi va birgalikdagi sa'y-harakatlari ikki tomonlama munosabatlarda yanada yuksak marralarga erishish uchun xizmat qilishini qayd etdi. Uchrashuvda o'tgan yili O'zbekiston va Tojikiston munosabatlari rivojida tarixiy yil bo'lgani, o'zaro davlat tashriflari natijasida mamlakatlarimiz hamkorligi strategik sheriklik darajasiga ko'tarilgani ta'kidlandi. Mamlakatlarimiz o'rtasida tovar aylanmasi jadal sur'atlarda o'sib bormoqda. 2018-yilda o'zaro savdo hajmi 64% ortib, 390 million AQSh dollariga yetgani buning yorqin dalilidir. Joriy yilning 4 oyida bu ko'rsatkich 17% o'sib, 112 million AQSh dollarini tashkil etdi. Muloqotda avval erishilgan kelishuvlar ijrosiga ham e'tibor qaratildi. O'zbekiston va Tojikiston o'rtasidagi strategik sheriklik munosabatlarini mustahkamlash, siyosiy, savdo, iqtisodiy, transport, kommunikatsiya, madaniy, gumanitar va boshqa sohalardagi ikki tomonlama keng qamrovli hamkorlikni rivojlantirish masalalari muhokama qilindi. Prezidentlar mamlakatlarimiz o'rtasida o'zaro manfaatli munosabatlarni yanada mustahkamlash borasida intilishlari qat'iy ekanini ta'kidladilar. Har 4 yilda o'tadigan kengash sammitiga shu vaqtga qadar Qozog'iston, Turkiya, Xitoy Xalq Respublikasi raislik qilgan. 2018-2020 yillarda Tojikiston Respublikasi kengash raisi sifatida faoliyat olib bormoqda. Dushanbeda o'tgan Osiyoda hamkorlik va ishon choralari bo'yicha kengashning 5-chi sammiti xavfsiz va yanada ravnaq topgan mintaqa sari yagona yondashuv mavzuida tashkil etildi. Sammitning asosiy tadbirlari Dushanbe shahridagi Kohunavroz saroyida bo'lib o'tdi. Kengash sammitida O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev ishtirok etdi. Osiyo tabiiy resurslar, inson kapitali, turli din va juda boy madaniyatlarga ega qit'a. Ammo bugungi globallashuv davrida mintaqa davlatlarini o'ziga xos muammolar va turli ko'rinishdagi tahdidlardan xoli deb bo'lmaydi. Bu o'rinda o'zaro va ko'p tomonlama siyosiy muloqotlar, uchrashuv va forumlarning o'rni muhim. Osiyoda hamkorlik va ishon choralari bo'yicha kengash, mintaqalararo hamkorlikni mustahkamlash, tinchlik, xavfsizlik va barqarorlikni ta'minlashga qaratilgan xalqaro platforma sanaladi. Oliy darajadagi sammitda davlatimiz rahbari nutq so'zlab, bugun bashariyat oldida turgan dolzarb yo'nalishlar xususida to'xtalar ekan, muhim tashabbuslarni ilgari surdi. Уважаемый Имам Али Шарипович, Уважаемые главы делегации, дамы и господа, хочу особо поблагодарить президента Республики Таджикистан, уважаемого Имамали Шариповича, за прекрасную организацию нашего саммита. Совещание является авторитетной международной площадкой для диалога в целях создания общего и неделимого пространства безопасности в Азии.
уважаемые участники саммита, современная система международных отношений характеризуется растущей нестабильностью и непредсказуемостью. Страны азиатского континента, обладающие колоссальным экономическим и интеллектуальным потенциалом, сталкиваются с серьезными вызовами. Это прежде всего проблемы экологии, демографии, иммиграции, низкий уровень жизни и образования. Они являются основными источниками социальных конфликтов, питательной почвы для распространения идеологии экстремизма и терроризма. Особую озабоченность также вызывает процесс радикализации среди молодежи. Но самое главное, сегодня мир переживает кризис доверия. А ведь доверие между странами и народами – это важнейшее условие обеспечения безопасности и устойчивого развития. Все мы видим ужесточение конкуренции между мировыми центрами сил. Более того, некоторые эксперты даже допускают вероятность ее перерастания в открытое вооруженное противостояние. Самое страшное, в общественном сознании притупляется ощущение огромной опасности этой глобальной угрозы. На наш взгляд, для преодоления кризиса доверия и укрепления безопасности в первую очередь требуется создание благоприятных условий для развития человеческого капитала. В этой связи деятельность нашего совещания основана на взаимном уважении и коллективной ответственности становится как никогда востребованной. Уважаемые главы делегации, для дальнейшего укрепления мер доверия и безопасности в Азии представляется важным следующее. Во-первых, ключевым фактором стабильности на азиатском континенте является урегулирование ситуации в Афганистане. Мы приветствуем переговоры в любом формате, если они нацелены на достижение мира. В этом плане с удовлетворением отмечаем результаты трехсторонних встреч по Афганистану с участием России, Китая и Соединенных Штатов. Подчеркну, мир в Афганистане и реализация крупных инфраструктурных проектов в этой стране откроют новые стратегические возможности для всего континента. Во-вторых, особое значение приобретает формирование благоприятных условий для реализации потенциала молодежи, противодействие ее радикализации и расширение доступа к качественному образованию. По нашей инициативе принята резолюция Генеральной Ассамблеи ООН «Просвещение и религиозная толерантность». Разрабатывается Международная конвенция о правах молодежи. Мы готовы взять на себя роль координатора в области научного, образовательного и культурно-гуманитарного сотрудничества. Считаем также крайне востребованным активизация контактов по линии народной дипломатии, в том числе путем обменов и проведения форумов в области туризма. Это однозначно будет способствовать повышению доверия и улучшению взаимопонимания между нашими народами. В-третьих, предлагаем наладить системный диалог по вопросам сохранения межрелигиозного согласия, просвещения и культурного взаимообогащения. Эффективными площадками, в частности, могли бы стать Международный центр исламской цивилизации в Ташкенте и Международный научно-исследовательский центр имама Бухари в Самарканде. В-четвертых, необходимо наращивать усилия по развитию экономической взаимосвязанности и региональной торговли. Речь идет прежде всего о приоритетных инфраструктурных проектах, реализация которых позволит полнее раскрыть транзитный и экономический потенциал всего региона. В-пятых, драйвером устойчивого экономического роста является развитие партнерства на уровне бизнеса. В соответствии с концепцией сотрудничества в этой сфере предлагаем учредить региональный форум малого бизнеса. Наконец, серьезным вызовом безопасности и устойчивому развитию является обостряющаяся экологическая угроза. Проблема Арала сегодня является экологической и гуманитарной катастрофой планетарного масштаба.
она уже привела к тяжелым последствиям для генофонда жизни и здоровья населения Приорали. Считаем важным объединить усилия в преодолении последствий Аральской катастрофы. Именно в этих целях при Организации Объединенных Наций создан многопартнерский трастовый фонд для мобилизации донорских средств и реализации конкретных проектов при Арале. Уважаемые главы делегации, участники совещания, все мы хорошо понимаем, что безопасность неделима, и ее фундаментальной основой является доверие. В этом плане важно сохранить заданную динамику сотрудничества в азиатском континенте. Совместный поиск и принятие взаимовыгодных решений позволит достичь наших благородных целей – обеспечения мира, стабильности и процветания. Узбекистан президентының мазкур чықшы, білдірген амали тәкіліп ва ташабуслары кенгеш азалары, іштіракшылары томандан кәтті қызықыш білен күтіп алынды. Bu, Özbekistanın cahan siyasi maydanıdaki urnu ve nüfuzu artıp barayatgenliğini namayan etişi barabardı. Birgelikte tarakkiyatki erişiş gayesi kançalik hayati ikenliğini yakkal kursatmaktı. Bişkek'teyem, Düşenbe'deyem, bana şu maruzada hafsızlık meselelerini, hafsızlık muammalarını muhterem prezidentimiz 10-15 metre kotardılar. Bu kanaka muammalar. Birinchidan albatta mana shu terrorizm, ekstremizm, Afg'onistondagi vaziyat, mana hozir bugungi kunlarda butun dunyo xavotir bo'lyaptiki, Fors ko'rfazida bo'layotgan harakatlar, Eron atrofida bo'layotgan jarayon. Endi bizning mintaqamiz O'zbekiston mana shu boshqa mintaqalarda, notinch mintaqalarda o'rtasida. Bu yerda Suriya, bu yerda Fors ko'rfazi Bitta Afg'oniston. Bizning prezidentimiz mana shu O'zbekistonni xavfsizligini ta'minlash uchun, mintaqadagi tinchlikni ta'minlash uchun qanaqa chora-tadbirlar ko'rishdi, takliflarni kiritdilar. Nima uchun? Birinchidan, mana hammamiz ko'rib turibmiz, oxirgi 2 yil, 2,5 yil mobaylida juda katta o'zgarishlar bo'lyapti. Juda katta rejalar amalga oshirilyapti, islohotlar. Lekin bu islohotlarni haqiqatan ham amalga oshirish uchun bizga nima kerak? Birinchidan tinchlik kerak, ikkinchidan xavfsizlik kerak. Uchinchidan mana shu O'zbekistonni atrofida o'zimizga kerakli siyosiy xavfsizlik muhitini yaratishimiz kerak. Prezidentimiz bir necha mana shu tashabbuslar bilan chiqdilar. Hamma ishtirokchilar juda katta diqqat bilan kuzatib eshitdilar. Shu anjumanlar natijasida muhim hujjatlar qabul qilindi, deklaratsiyalar qo'shma bayonotlar. O'sha yerda bir 10 ga yaqin bizning muhtaram prezidentimizning tashabbuslari kiritildi. Hech qaysi davlat shunchalik tashabbus bilan birinchidan chiqmagan, ikkinchidan chiqqan bo'lsa ham endi ochiqni ochiq aytish kerak. Ekspertlar birga ishlashganda, tayyorgarchilik ko'rganda o'tmagan. Juda bir dolzarb masalalar bo'yicha mana shu tashabbuslarni hamma ishtirokchilar juda yaxshi qabul qildi. Tashqi siyosatimiz doim mana shu ichki siyosatimizda xizmatda bo'lish kerak. Siyosat faqat o'zi siyosat uchun bo'lmaydi. Shuning uchun bizni mana shu tashqi siyosatimizda ko'rayotgan chora-tadbirlar o'zimizni ichkarida mana shu islohotlarni amalga oshirish, tinchlikni ta'minlash, barqarorlikni o'rnatish, farovon hayot qurish. Shuning uchun men yana bir bor mana shu kuzatuvchilarni, teletomoshabonlarni e'tiborlarini jalb etmoqchi edimki, bu o'zidan o'zi bo'layotgani yo'q. O'zidan o'zi mana Xudoga ming marta shukr, mana shu tinchlikda yashayotganimiz yo'q. Har kuni kurash. Prezidentimiz har kuni juda katta ish olib boryaptilar. Vatanimizga xizmat, xalqimizga xizmat qilib, biz buni qadriga yetishimiz kerak. Keyin mana albatta Suriyada ham ko'p muammolar bor. Buni ham hal qilishga biz harakat qilyapmiz. Mana ko'p o'zimizni vatandoshlarni olib keldik. Ochiq aytish kerak. Bularda orasida adashgani ham bor, o'z xohishi bilan borganlari ham bor, qandaydir shu oqimliklarga o'zini jalb etib adashib qolganlari ham bor. Biz buni yaxshi bilishimiz kerakki, bular haligi turistga o'xshab Suriyaga borib kelgani yo'q. Hozirgi vaziyatda etda oddiy odam yashamaydi. Bu hech qanday insonni
tabiatiga to'g'ri kelmaydi. Biz bularni Suriyadan emas, do'zaxdan olib keldik desak bo'ladi. Jaholatga qarshi ma'rifat bu faqat shior bo'lib qolish kerak emas. Bu bizning har kunlik amaliy ishimizni asosi bo'lish kerak. Yoshlarga yordam berib, mana prezidentimiz shunchalik sharoitlar yaratib beryaptilar. Qancha universitetlar ochilyapti? 1000-10000 studentlar chet davlatlarda o'qib kelyapti. Yoshlarimiz to'g'ri tushunish kerak. Mana u oq, mana u qora. Bizning e'tiqodimizga, bizning vatanparvarligimizga to'g'ri keladi, bu to'g'ri kelmaydi. Shuni to'g'ri yaxshi tushunish kerak, yaxshi bilish kerak va biz ularga albatta yordam berishimiz kerak. Osiyoda hamkorlik va ishonch choralari bo'yicha kengashning 5-chi sammitida O'zbekiston Respublikasi prezidentining nutqi kengash sammit ishtirokchilarida nihoyatda katta qiziqish uyg'otdi. O'zbekiston rahbarining olib borayotgan faol tashqi siyosatining asosi O'zbekistonda hukm surayotgan tinchlik va barqarorlikdir. Mana shu tinchlik va barqarorlik asosida amalga oshirilayotgan islohotlarning natijasidir. Bu iqtisodiy sarmoyalarni olib kelishmi, yangi texnologiyalarni jalb qilishmi, qo'shnilar bilan tinch totuv yashash siyosatimi yoki xalqaro iqtisodiy va moliyaviy institutlarning ko'magimi? Mana bular O'zbekistonning xalqi uchun, har bir fuqarosi uchun yo'naltirilgan faol siyosat hisoblanadi. Mana shulardan kelib chiqib, prezidentimiz mana shu Osiyoda va dunyodagi geosiyosiy ahvolga baho berdilar. Hozirgi kunda Osiyoda 4,5 milliarddan ortiq aholi yashayapti. Keyingi 30 yil ichida mana shu aholi 2 barobarga ko'payishi mumkin. Mana bunday aholini boqish, ish bilan ta'minlash bu juda ham katta muammo. Shuncha aytilarki, bitta demografik muammo. Osiyo mintaqasida iqtisodiy o'sish juda past, hayotning turmush darajasi past va ta'lim darajasi ham past. Mana shu omillarning asosida Osiyoda yoshlarning radikallashuv jarayonlari nihoyatda tez ketyapti. Prezidentimiz Birlashgan Millatlar darajasida yoshlar huquqlari bo'yicha xalqaro konvensiyani ishlab chiqarish g'oyasini ilgari surdilar va mana shu hozir konvensiya ustida ish ketyapti va mana shu anjuman ishtirokchilarini qo'llab-quvvatlashga chaqirdilar. O'zbekiston bu yerda ko'p davlatlarga o'rnak sifatida madaniyatlar aro, tillar aro va dinlar aro bag'ri keng davlat hisoblanadi. Prezidentimizning tashabbusi bilan o'tgan yili Birlashgan Millatlar Tashkilotining bosh assambleyasi ma'rifat va diniy bag'ri kenglik degan rezolyutsiyani qabul qildi. Aytdilarki, kelinglar mana shu dinlar aro muloqotni doimiy olib boraylik. Buning uchun Imom Buxoriy nomidagi xalqaro ilmiy tadqiqot markazi, xalqaro islom sivilizatsiyasi markazi Toshkentdagi mana shunday muloqotlar uchun yaxshigina joy bo'lishi mumkin. Biz sizlarni taklif etamiz deb yana bir marta aytdilarki, mana shu biz mana shu anjuman doirasida iqtisodiy hamkorlikka ham katta e'tibor berishimiz kerak. Kichik biznes bo'yicha mintaqaviy doimiy forum o'tkazishni taklif etdilar. O'zbekiston shunday forumni birinchi forumini Samarqandda o'tkazishga tayyor ekanliklarini aytib o'tdilar. Prezidentimiz jahon hamjamiyatida global inqirozni, mana ishonchni yo'qolib borayotganligi, bu katta salbiy oqibatlarga olib kelishiga o'rganish ko'nikib qolish holatlari bo'layaptiki, biz bunga bong urishimiz kerak. Aytilarki, ishonch xavfsizlik va barqarorlikning eng muhim shartidir. Ishonch bo'lmasa, xavfsizlik ham, barqarorlik ham bo'lmaydi. Mana bu ham mana prezidentimizni mana shu anjumandagi olg'a surgan muhim g'oyalardan bo'ladi. Xavfsizlik bo'lmasa, ishonch bo'lmasa, bu hech qanday taraqqiyot bo'lmaydi. Mana shu bu yo'nalish bo'yicha men o'ylaymanki, prezidentimizni mana shu g'oya va tashabbuslarini biz keng targ'ib qilishimiz kerak. Mana shu O'zbekistonda hukm surayotgan tinchlik, xavfsizlik shukronalik qilishimiz kerak va har birimiz chetda turgan kuzatuvchi emas, mana shu O'zbekistondagi sharoitni, islohotlarni amalga oshirishda faol ishtirokchi bo'lishimiz kerak. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev Osiyoda hamkorlik va ishonch choralari bo'yicha kengashning 5-chi sammiti doirasida Dushanbe shahridagi o'zi uchun ajratilgan qarorgohda Bangladesh Xalq Respublikasi Prezidenti Abdul Hamidni qabul qildi. Uchrashuvda ikki tomonlama hamkorlikni, shuningdek, xalqaro va mintaqaviy tashkilotlar doirasidagi sheriklikni kengaytirish istiqbollari ko'rib chiqildi. Savdo, investitsiyalar, qishloq xo'jaligi, turizm va gumanitar sohalarda qo'shma loyihalarni amalga oshirish masalalariga alohida e'tibor qaratildi.
Hukumatlar aro va idoralar aro darajadagi aloqalarni faollashtirish va qo'shma tadbirlar o'tkazish to'g'risida kelishuvga erishildi. Bangladesh prezidenti Abdul Hamid Dushanbe sammitidan so'ng O'zbekiston madaniy tarixiy markazlari bilan tanishish maqsadida mamlakatimizga tashrif tashkil etilgani uchun prezidentimizga samimiy minnatdorlik bildirdi. Mamlakatimiz prezidenti Shavkat Mirziyoyev sammit doirasida shuningdek Turkiya Respublikasi prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'on bilan uchrashdi. O'zaro ishonch va hurmatga asoslangan O'zbekiston-Turkiya munosabatlari bugungi kunda barcha sohalarda izchil rivojlanib bormoqda. Ikki davlat rahbarlarining muntazam uchrashuv va muloqotlari bunda muhim ahamiyat kasb etmoqda. Davlatimiz rahbari ushbu uchrashuv O'zbekiston bilan Turkiya o'rtasidagi hamkorlikni yanada rivojlantirish bo'yicha fikr almashish uchun qulay imkoniyat ekanini ta'kidladi. Turkiya rahbari O'zbekiston bilan munosabatlar yuksak darajaga ko'tarilganidan mamnun ekanini ta'kidlab, xalqlarimizning qardoshlik rishtalarini bundan buyon ham mustahkamlashga tayyor ekanini bildirdi. Muzokarada savdo, sanoat, qishloq xo'jaligi, transport, turizm, ilm-fan va boshqa sohalardagi hamkorlikni rivojlantirish masalalari muhokama qilindi. O'zaro savdoni kengaytirish, yaqin yillarda tovar ayirboshlash hajmini 5 milliard dollarga yetkazish bo'yicha aniq chora-tadbirlar ishlab chiqish yuzasidan kelishib olindi. Osiyoda hamkorlik va ishonch choralari kengashi majlisi doirasida prezidentimiz juda muhim uchrashuvlar o'tkazdi. Bangladesh prezidenti bilan uchrashuvda davlat rahbarlari mamlakatlarimiz o'rtasidagi savdo-iqtisodiy hamkorlik masalalarini muhokama qildilar. Tomonlar yaqin vaqtda O'zbekiston-Bangladesh hukumatlar aro komissiyasi yig'ilishini tashkil etish va o'tkazishga, shuningdek, tashqi ishlar vazirliklari o'rtasidagi maslahatlashuvlar o'tkazish amaliyotini qayta tiklashga kelishib oldilar. Umuman, Bangladesh bilan hamkorlik imkoniyatlari keng. Ushbu mamlakat to'qimachilik tarmog'ida katta salohiyatga ega. Bunga kunda Bangladesh 20 milliard dollardan ziyod to'qimachilik mahsulotlarini eksport qilmoqda. Shuning uchun albatta Bangladeshning to'qimachilik sanoatini rivojlantirish borasidagi tajribasi bizda qiziqish tug'diradi. Bundan tashqari, Dushanbedagi majlis doirasida Turkiya Respublikasi prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'on bilan uchrashuv bo'lib o'tdi. Unda ham savdo-iqtisodiy hamkorlikni yanada rivojlantirish, o'zaro savdoni faollashtirish, Turkiya kompaniyalari bilan qator muhim investitsiya loyihalarini amalga oshirishni jadallashtirish masalalari muhokama qilindi. Jumladan, prezidentlar O'zbekiston energetika sektorini rivojlantirish borasidagi loyihalar borishini ko'rib chiqdilar. Mazkur yo'nalishdagi hamkorlik doirasida ikki yirik energetika loyihasini amalga oshirish ko'zda tutilmoqda. Xususan, Surxondaryo viloyatida umumiy quvvati 900 megavatli elektrostansiya qurish bo'yicha Yildirim kompaniyasi bilan va Toshkent viloyatida elektroenergiya ishlab chiqarish quvvati 1000 megavat bo'lgan elektrostansiya barpo etish bo'yicha Chingiz kompaniyasi bilan hamkorlikdagi loyihalar. Shuningdek, Turkiya kompaniyalarining mamlakatimiz turizm sohasini rivojlantirishdagi ishtirokini faollashtirish masalalari muhokama qilindi. Samarqand, Buxoro, Xiva, Toshkent shaharlarida zamonaviy mehmonxonalar qurish shular jumlasidandir. Davlat rahbarlari yaqin fursatda, ya'ni 4-5 iyul kunlari savdo-iqtisodiy hamkorlikni rivojlantirish bo'yicha hukumatlar aro komissiya yig'ilishini o'tkazishga kelishib oldilar. Ushbu majlis doirasida katta biznes forum o'tkazish rejalashtirilgan. Turkiyaning mashhur Gebze erkin industrial hududi ishtirokida O'zbekistonda ushbu hududning filiali ochilishi ta'kidlandi. O'zbekistonda будет открыт филиал этой зоны Гебзе. Shuni alohida e'tirof etmoq joizki, prezidentimizning Shanxay hamkorlik tashkiloti hamda Osiyoda hamkorlik va ishonch choralari bo'yicha kengashning navbatdagi sammitlardagi ishtiroki ilgari surgan amaliy taklif va tashabbuslari mintaqa davlatlari o'rtasidagi ko'p qirrali hamkorlikni rivojlantirishga munosib hissa qo'shadi. Xorijiy davlatlar va xalqaro tashkilotlar rahbarlari bilan o'tkazilgan samarali muzokaralar mamlakatimiz va xalqimiz manfaatlarini ta'minlashga xizmat qilishi bilan tarixiy ahamiyatga egadir.